Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlar bilan bugun 10-chi ma'ruzamiz Python dasturlash tilida dasturlash bo'yicha umumiy tushunchalar haqida gaplashamiz. Ma'ruzamizning rejasi shu quyidagilardan iborat. Demak, Python o'rnatish, undagi operatorlar va ifodalar bilan tanishib chiqish, funksiyalar bilan tanishib chiqish. Demak, Python o'zi bu o'rganishga oson va shu bilan birga imkoniyatlari yuqori bo'lgan oz sonli dasturlash tillari qatoriga kiradi va shu bilan birga unda dasturlash juda ham qiziqarli. Python dasturlash tili muallifi bu Guido van Rossum. Python samarador yuqori darajadagi ma'lumotlar strukturasi va oddiy, lekin samarador obyektga yo'naltirilgan dasturlash usullarini taqdim qiladi. Python o'zi umuman olganda oddiy o'rganish uchun oson, sodda sintaksisga ega dasturlashni hisoblash uchun qulay, erkin va ochiq kodli dasturiy ta'minot hisoblanadi. O'z dasturingizni yozish davomida quyi darajadagi detallarni, misol uchun xotirani boshqarishni hisobga olishingizga hojat qolmaydi. Ko'plab platformalarda hech qanday o'zgarishlarsiz ishlay oladi. Interpretatsiya qilinadigan til. Kengayishga moyil til. Agar siz dasturingizni biror joyini tezroq ishlashini xohlasangiz, shu qismini C yoki C++ dasturlash tillarida yozib, keyin shu qismini Python kodingiz orqali ishga tushirsangiz, chaqirsangiz bo'ladi. Juda ham ko'p xilma-xil kutubxonalarga ega. Xo'p, Python dasturlash tilini o'rnatish quyidagilardan iborat. Demak, agar siz Linux distributivini ishlatayotgan bo'lsangiz, ko'p hollarda sizning tizimingizda Python o'rnatilgan bo'ladi. Buni tekshirib ko'rish uchun terminalingizdan quyidagi buyruqni ishga tushirib ko'rishingiz kerak. Demak, bu mana Python versiyasi bilan ko'rsatiladigan buyruq. Keyingi bosqichda Python interpretatorini buyruqlar qatoridan ishga tushira olishimiz uchun biz Python o'rnatilgan joyining manzilini, ya'ni path deb nomlanadigan o'zgaruvchiga qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun Python diskimizning C disk turi disk razdeli C Python 34 papkasida joylashgan bo'lsa, shu manzilda o'rnatilgan bo'lsa, quyidagi rasmlarda bu amallar batafsil ko'rsatilgan. Demak, Windows operatsion tizimi bo'ladigan bo'lsa, kompyuterning xususiyatlariga kiramiz. Quyidagicha o'ng tugmani bosgan holda, bu piktogramma bo'yicha o'ng tugmani bosgan holda undan so'ng ochiladigan oynada izmen parametrini bosamiz. Undan so'ng sistemni sreda, ya'ni tizim sredalari pass degan bo'limi bor. Mana peremen, ya'ni o'zgaruvchisida shuni ustiga bosib izmen tugmasini bosganimizdan keyin, demak, mana shu значение переменнийга nuqta virguldan keyin biz o'rnatgan, demak, Python'da o'rnatilgan adresini kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi qo'l bilan yozib klaviaturadan. Keyinchalik buni ishga tushirish uchun Windows hamda R tugmasini birgalikda bosamiz va CMD buyrug'ini yozib Enter tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Shundan so'ng quyidagi komandalar kiritish oynasi paydo bo'ladi. Demak, unga Python version buyrug'ini kiritamiz va enter tugmasini bossak, bizga Python'ning versiyasini ko'rsatadi. Hozirgi paytda o'rnatilgan, ayni paytda faol versiyasini ko'rsatadi. Agar rasmdagidek yozuv hosil bo'lgan bo'lsa, demak, amallar to'g'ri bajarilgan hisoblanadi. Demak, operatorlar, Python dasturlash tilidagi operatorlar va ifodalar bilan tanishib chiqamiz. Dasturdagi ko'p amallar mantiqiy qatorlar, ifodalardan tashkil topgan. Bunga oddiy misol 2 plus 3 ni ko'rib chiqamiz. Ifodani operatorlar va operandlarga ajratish mumkin. Operator o'zi bu biror amalni bajaruvchi va simvol yordamida yoki zaxiraga olingan so'zlar yordamida ifodalanadigan funksional. Operatorlar qiymatlar ustida biror amalni bajaradi va bu qiymatlar operandlar deyiladi. Bizning holatda 2 va 3 bu operandlar hisoblanadi. Operatorlar va ularning qo'llanishi qisqacha ko'rib chiqamiz. Misol uchun 2 plus 3 ifodani tekshirib ko'rish uchun interaktiv interpretatordan foydalanishimiz mumkin. Quyidagi qora oynada hosil bo'lgan, demak, mana bu qora oynada hosil bo'lgan, agar shuni davomidan Python o'zini teradigan bo'lsak, mana bu so'zni o'zini teradigan bo'lsa, interpretator o'ziga kiradi.
Demek o'shandan so'ng mana bu 3 ta o'ng tomonga ko'rsatilgan strelkacha paydo bo'ladi. Qiymatni kiritishimiz kerak bo'ladi. 2 plus 3 yoki 3 ko'paytirilgan 5. Bu shu ifodani kiritganimizdan so'ng Python bizga natijani ko'rsatadi. Demek operatorlarning qisqacha jadvalda ko'rinishi quyidagilardan iborat. Demek operatorning o'zi, nomlanishi, ta'rifi va misollarda ko'rishimiz mumkin. Bu jadvalning davomi, demek quyidagicha. Quyidagi jadvalda Python operatorlari prioritet ko'rsatilgan. Bunda yuqoridan pastga qarab Python operatorlari prioriteti oshib boradi. Bu shuni anglatadiki, ixtiyoriy ifodada Python oldin eng quyidagi operatorlarni hisoblaydi va keyin esa yuqoridagilarni. Amaliyotda esa amallarni qavslar bilan aniq ajratish tavsiya etiladi. Bu dastur kodini oson o'qishga yordam beradi. Demak, operatorlarimiz nomlanishi, bularga izoh. Demak, quyidan tepaga qarab Python operatorlarini hisoblashda ishlatiladi. Quyidan yuqoriga qarab ketgan operatorlarga qarab hisoblanadi. Demak, operatorlar davomi. Demak, Python'da assotsiativlilik. Demak, operatorlar hisoblashni asosan chapdan o'ngga amalga oshiradi. Bu bir xil prioritetga ega bo'lgan operatorlar chapdan o'ngga tartibda amallarni bajaradi. Misol uchun 2 plus 3 plus 4 ifodasi, demak, qavs ichida 2 plus 3, undan so'ng plus 4 shaklida hisoblanadi. Ba'zi operatorlar, misol uchun o'zlashtirish operatori o'ngdan chapga qarab amallarni bajaradi. Misol uchun a teng b teng c ifodasi a teng qavs ichida b teng c shaklida ko'rilishi mumkin. Demak, funksiyalar. Python dasturlash tilida funksiyalar. Funksiya bu ko'p marta ishlatiladigan dastur bo'lagi. Funksiyalar ma'lum buyruqlar blokini ko'rsatilgan nom bilan saqlash va shu blokni dasturning istalgan joyida, istalgan miqdorda bajarish imkonini beradi. Biz oldingi darslarimizda len va range Python funksiyalari bilan tanishgandik. Funksiyalar def zaxira so'zi orqali aniqlanadi. Funksiya parametrlari. Funksiya parametri bu qandaydir kiruvchi qiymatlar bo'lib, tegishli natija olish uchun biz uni funksiyaga berishimiz kerak. E'tibor bering, bitta funksiyani ko'p marta chaqirishimiz mumkin. Demak, aynan bir xil dastur kodini qayta-qayta yozishga hojat yo'q. Funksiyalar parametrlar, ya'ni funksiyaga berilishi mumkin bo'lgan qiymatlar qabul qila oladi va ular ustida biror amal bajarishi mumkin. Bu parametrlar o'zgaruvchilarga o'xshaydi. Faqat ulardan farqi bu o'zgaruvchilarning qiymati funksiyaning chaqirish vaqtida o'rnatiladi. Funksiya ish boshlagan vaqtda bularga qiymat biriktirilgan bo'ladi. Parametrlar funksiya aniqlanayotgan vaqtda qavs ichida virgul bilan ajratilgan holda ko'rsatiladi. Bularga qiymatni funksiyani chaqirganimizda biriktiramiz. Ushbu atamalarga e'tibor bering. Funksiya e'lon qilinayotgan vaqtda ko'rsatilgan nomlar parametrlar. Funksiyani chaqirayotganimizda unga berilgan qiymatlar esa argumentlar deyiladi. Shuning bilan 10-ci ma'ruzamizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.